O bolalar, qanday? Bolalaru kattalar, qizlaru obunachilar. Bugungi TZ katapultamizni uchinchi qismini bunda boshlaymiz. Mana. Olg'a. Sizlar uchun to'xtatmasdan videoni olyapman. Oyog'im to'qat yo'q. И mana endi ketkazmaysang deydi ona. Chiqishga o'ldirgizdirmayman. И o'ldirgizdirmayman. Lug'atni o'zgartirish kerak. O, mana ko'rdilarmi? Mana Ruhim sovg'atsiz keldi. I voy! Chiqaman deganing otdi. Ya, senga emas. Endi men ruhim sovg'atsizman. Ruhim sovg'atsiz bo'laman mana senga. Kattalarni tilida gapiryapman, yashilni ketdi deyman. Ha ha ha. Yoshi ham mana shu qizil bor ekan. Bo'lmasam hozir o'yinni qaytadan boshlardim. Bu o'yinda qo'ymanglar, faqat mod qilib o'ynayotgan bot demanglar. Modsiz ham 50-60 ga kelganman. Chiqolmay qoldi. Yo! Qachon olib kelyapsizlar? Qayerdan kelyapsizlar? Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Obunaga kanal bo'linglar. Kerak. Vallahi. Birodarlar, sizlar hali yoshsizlar, meni yana bilan yoqimli. Qattig'idan ham tutaylik, tushunmay qoldim. Pek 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 pek. Yo, yomon ekan. Bunisi. Hopa. O'ziga keladi, uyqusi oching. Uyqungni och hamang. Kir. Ertalab bo'lgan deydi. O'yinxona emas bu. Kallangga shu narsani. Oh! Qochma, qochma. Voy. Qochtirgizmasligim kerak. Bo'lmasam qanday jangchiman men? Mana senlarga. Buni ko'rganlar ham maza qiladi. Bundan voh, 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 ana, ana, ana. Ukajon tepaga otyapsan menga emas. Men yag'ib otaman, uyqusirab qolaman. Ruhim shafqatsiz keldi. Biz ham ruhim shafqatsiz qilamiz. Mana senlarga. Sen ham shu yerga kelib. Katta uyda kelib turgan bombani otsa mengani game'da o'yin. И game'da o'yin. Game'da ayib. O'sha gapirgan yaxshi undan ko'ra. Game degan nimaligini bilasizlar. Bilmasalar ham demak sizlar telefonda yoki kompyuterda yoki telefonda o'yin o'ynamagan bo'lasizlar. Biz o'yin o'ynaymiz. Короче, sen odamni kallasini qoqib yubording, o'shaning uchun buni undan ol. Voy, biladi, shu bombamni ishlatib bo'lgandan keyin kelishdi. Voy, mana undan bitta hech qilmadim. U bir ikkita bombasi anaqa bo'lsa kerak bu. Chidolmasa kerak, bombam yo'qoldi. Bang! Sassiz, sassitana. Ya, hamma yoq sassib ketyapti. Voy. Qarab deyapsizlar. Короче. Voy. Ukajonlar, menga ko'psizlar sizlar. Mana Mana. Ukajon, sen meni qiynayman dema. Seni o'zim qiynayman. Hech kim chaqmoq izlab ketdi. Mana toshdan. Bombani ko'paytirib olamiz. Yo'q. Nimaga ketdi? Qarg'a ketdi. Bu qarg'a shuncha bomba olami? Bilmayman, bular. Onam bitta tishlasin. Uyga ochildimi? Nima? Ana, uy uxlab qoldim ekan. Mana shundan olaman deb. Onalarga ko'llardikman. Qachonlar? Ko'llak emas menga. Mana. Qachonjonlar. 4 000 berdi. Sen ham o'zing ishlashni vaqtini bilmaysan ekan. Bir martalab bilib qo'y, xolos. Yana bombam tugaganda. Perfekt. 46 ga kelibman bittasi. Ichiga kirib ketib qolyapman. Mana senlar uyi. Hemen onları ishle. Shirinmikin? Oh, mana. Yaptı-da, shu narsa qandaydir menga. Hammasi yo'qoldi. Oh, yoqmayapti-da bular qandaydir. Bu odamga Yana o'zingga uchta bomba ketdi. Ikkitasi pastga tushib ketdi. Indamayman. Indamayman va indayman. Ye ana polvon yigit, asal yigit, polvon yigit, buni qizil yaxshi ekan. O'zi mana bomba otmasam, mayitimga tegib o'ziga qaytdi emas. Ikrisalar. Mana senlarga mazza qilyaptim bori. Sen ham vaqtni bilasan endi. Mana onamdan tishlar. Vaqtdan zerikmaydi ekan bular bori. Mayda perfekt yoki defekt. Uni qarag'animi? Perfekt, mana perfekt. Viktoriya chiqib kerak, yutdingmi bolamiz chiqadi. Keyin men yutgan bo'laman. Qachon bossga kelaman? Zerikib ketdim odamlar. Bu odamni zeriktirmaslik uchun kattalardan chiqaringlar. Men ham endi bir ikkita narsa olibman-da. Menga ham arazlab kerakman, mana bundan oldim. Odamlar, odamlar, beringlar. Maza qilyapti. Qanday mana tosh kiyami o'zi bunga? Ras dessan. Oy, bechora qildi. Voy, ko'rdilar. Mana tishlab qo'ygan, shunaqa qilmaydi. O, temir anaqa stol ushlab turyapti. Tamam, и mayli, mana undan bitta tishlaylik. Oxirgi ko'ringlar. Arrama bitta bomba yo'li kelsa endi qiziq-da odamga. И kirib ketyapti orqasidan. O, maza qilyapti. O'zi anavi ham bomba edi. Biz she'rlar yig'ib kezmay turgan bombada. Ukajon, ma toshdan shu. Shunda ham o'lmasa qoyil qolardim. Va, mutlaqqa ketdi. Mana unda unda. Mana voy, shunaqa endi. Ukajon, men ham bomba ko'raman bemalol. Perfect. 49-levelga dayga keldim. 49 kun bemalol yuribman. Ha ha ha. Shuncha toshim bor, meni yeb ketdimi? O'zim kuyib ketdi. Men jeyda almashtirib keldim-ya. Yo'q, qimirladim. Oldimda hech kim yo'q. Ukajon, kellar zeriktirib qo'ydim odamni. Sizlar zerikmasalaring bo'ldimi, to'g'rimi? 11 12 sekund bo'lib ketibdi video. Cho'zib yuborsam hech qiziq qolmaydi videoni. O'shaning uchun keyingi qismini olaman hozir. 4-qismini. Ukajon, mana narsa. Shuni bunday qilib to'xtataman. Hop, hammaga xayr. Keyingi qismda uchrashguncha.